Mana quyonlar. Hammasi yaxshi. 3 ta quyon. Yoshiga mana shu kalifimiz 1 yoshdan o'tdi, 1,5 yosh. Bunisimiz bir marta bolalagan. Bu quyonim katta, 1 yillik quyon. Mana shu 1 yillik quyon jigarrang. Velikam bilan sir quyon chachgan. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana hamma joyi yaxshi. Quloqlari, semizligi ham yaxshi. Hop, endi G'ozbeyda eng katta quyonimiz kalif. Jigarranglar katta. Hozir olib ko'rsataman. Chaqanda. Ko'tarishim qiyin bo'lyapti bir qo'lda. Mana ham yaxshi. 1,5 yillik bo'ldi, xudo xolasa. Mana o'lchab ko'ramiz. 1 2 2,5. Mana shuncha oshdi. Mana quyonim yaxshi. Semiz jigarrangdan ko'ra. Hozir endi bolalagan quyonni ko'rsataman. Mana shu quyon bolalagan. Mana bolalari. Birinchi tug'ilishi 3 ta tuqqan. Bolalari ham tetik yaxshi. Mana bola quyon, 2 ta quyon bor edi. Bu quyonimiz kalif bilan teng. 1,5 yillik. Hop, buni toza kalif. Albatta qoshlik. Mana ko'rishlaring mumkin buni. Dog'lari ham hamma joyda bor. Qulog'ida, tumshug'ida, to'ralar yag'ida. Ranglari ham to'q, zo'r. Mana baran deganda. Bemog'az kichkina ko'rinishi mumkin. Endi 2,5 oylik bo'ldi. Hali yana katta bo'ladi ancha. O'lchab ko'ramiz. 1 2. Ko'zgacha 2 qarich. Hop, endi mana shu babichka, sariq babichka deganda. Qulog'i uzun. Yoshiga 2 oylik. Mana ko'rishlaring mumkin. Qarshiga 1 2, pastga 2. 1 2. Hop, keyin qora quyonimiz. 3 oylik bo'ldi bu. Barandan katta 15 kunlikka. 1 2. Ham ko'zgacha 2 qarich. Bu kattaroq. Ham semizroq. Mana toza babichka bu ham. Sariq babichkaning enasi. Mana ham yaxshi hozircha. Boz bo'lishi mumkin, qonishi ketyapti borgan sari. Umri sog'lom, narsa yeyapti. 1 2 3 qarich. Basti. Xolasi bu ham bo'g'oz bo'lsa kerak. Ko'zi qizil ko'z. Rangi shu ko'zda bor, ikkala ko'zda. Qulog'ida bor, mana shularda bor. Boshqa yo'q. Ularda ham bor endi. Onu ishgan. Semiz. Hop, mana
babichka. Bu ham toza babichka, rangi yellab ketib qolgan. Hop. Mana shu qora quyonni sheriga. Jigarrang chiqqan bu. Yana o'sib yuraveradi. 1 2. Shunday kichikroq ekan bu. Qora kattaroq ekan bundan. Ham bu ozg'inroq ekan qoraga qaraganda. Nima yaxshi, hozir yoshiga. Hop, hammasini ko'rishlaring mumkin. Mana eng toza babichka. Buni inoq yondan ham yaxshiroq. Pulga sotsangiz ham qimmat, go'shtga bersangiz ham yaxshi. Voy, soyisidan bo'laveradi buni. Hozir bolasi 2 oylik. O'lchab ko'ramiz. 1 2 qarich. Ko'zi qora. Qizil ko'rinib turgan bo'lishi mumkin, mana qora. Mana shu yerda ozgina qorasi bor, yaltiroq qora. Hop, bu ham yaxshi. Mana shu oq inoq yonimizda bolasi bor edi. Mana. Hozir shuni. Mana bu ham yaxshi. Toza hikol. Yaxshilab emagan buni. 1,5 qarich. 1,5. Hop, endi mana yana bitta shu oq quyonga o'xshagan boshqa quyonni bo'lasiz. Mana. 1 Tamamlamay turaversin. 1 2 qarich. Qulog'i uzun, yelikan bilan chiqqan. Otasi oq yelikan. Hop. Ko'zi qizil, rangi oppoq. Mana hammasi yaxshi. Ko'rishlaring mumkin, like bosishni unutmanglar. Nargi videoni chiqarsam kim like ham bosmabdi? Ko'ryapsizlarmi shu videoni? Niyat qilganlar like bosinglar. Kommentariya ham yozinglar, jo'natinglar.